2010 yılışlar çıkarılıyan tozasını emir körüyleci 230 bin diye yürgendi bunu. Kızıkkan evir altı atrafı da gitelim. Ki laset diye her doğrumuz çok daha halası. Geliştirebilirsiniz. Ver o. Suda gördüm. Ki bu hafı işte. 3200 3000 atrafı da gelişip olamayın. Kızıkkan her doğrumuz. Ki muhne çıralıyken süperası bora gel. Centra sorayan dostlarımız, abunatçılarımız ki 2019 yıl 19 bin yine yürgen. 2020 yıl gitsiden çünkü mamma bulu yaptı. Mekanik 2018 yıl işler çıkarırken ne seviyoruz dostlar? Bunu körü ileti, ablis öfkeler. 2010 yıl işler çıkarırken lasettiydi. Centra 5 gazla körü ileti. Etti yarım kendim bu. Yetini pasla biter derken işimiz kızıkkan her doğrumuz bunu. İnşallah biter. Ya assalomu alaykum barcha-barchaga qadirdonli Barakot Uz kanali obunachilari, do'stlarimiz. Bugungi videorolikimiz Qo'qon avtomashina bozoridan bo'ladi. Ko'rib turganlaringizda yana dehqon qatorida biz. Ko'rasizlar, videoda sizlar yoqadiganlardan syomka qilganman, ancha-muncha Gentra bo, Lacetti, Cobalt, Captiva'lardan syomka qilganman. Video yoqadigan umiddaman. Nexia 1 2 3lar ham bor albatta, Navaro chinnilari bor. Video yoqsa like bilan qo'llab-quvvatlab kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yamiz do'stlar. Barchangizga yaxshi kayfiyat tilab qolaman. Video roligimizni boshladik. Rossiyaning Moskva, Sankt-Peterburg shaharlarida ishlayotgan qadrdon do'stlarimiz bo'ladigan bo'lsa, kargo xizmatini sizlarga taklif qilaman. Xohlasa sizlarga yuklayni ishonchli, tez, qulay, arzon narxlarda O'zbekistonda istalgan 12 viloyatiga uylaringiz yetkazib beriladi. Adminga telefon qo'yganlaringizda Barakot Uz kanalidan oldim sizlarga. Albatta siz uchun chegirma ham mavjud do'stlar. Gentra so'ragan do'stlarimiz, obunachilarimizga 2019 yil 19 minggina yurgani, gazi bo'lmagan, benzinda yurgan shu avtomashina. 2 litr tushdagi. Barcha balonlar qo'yibdilar akam, holati o'rta. O'zingizni mashinangizmi tirikchilikdami aka? Tirikchilikda yo'li bilan qilib beramiz, har doim tapa qilmaydigan qilib aka. Lyuks salon chexollari. Davlat kimindi o'sha 19-chi birinchi pozitsiya bo'lib chiqqanlari bo'ladi. Barlari bor. Oldini ochib qo'ydilar aka, mezigar pult bor, aka voy yig'ilmaydi. Bu problemasi kinib ketdi. Dollarini bir ko'rsak. 1.5 million motor, gaz qo'yilmagan aytib o'tdim, gaz akkumulyator, ABS sistema, konditsionerlari bormi? O'sha Yevroga chiqib konditsioneri yo'q yoki bir ABS yo'q odam emas, hamma narsasi boradan. Kraska, petno, rixtovkalar qanaqa aka? Toza mashina. Toza mashina. Dokumentlari davernis oldi sotdi, generalni bo'laveradi. Hamma dokument bo'ladi, pollari tiniq, zapaskalari tushmagan. Behijalat kameralari ishlaydi, xudo xolasa. Yaxshi. Narxini qancha aytyapsiz endi aka? 11 ming kami bor kelishtiramiz. Suvda ko'rdim aka. Men to'g'risi endi hamma savol shuni beraman aka. Suvda ko'rdim. 18 dan qo'yaveringlar. Assalomu alaykum. Aka, sog' salomat. Tichonsizlar. Bo'ladigani yaqinroq qilib, oladigan odam bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar do'stlar. O'shada endi hali suvda sotiqqa boshqaga sharoit yo'q. Keyin bo'ladi, to'ppa to'g'ri. Buni varianti bormi aka? Kelishaveramiz. Dokumentlarini aytdik, davernis oldi sotdi bo'ladi, boshqa-boshqaga bartira bor. 10800 baho aytib beramiz. Bemor aloqaga chiqib savdolashib ko'raverasizlar. Telefon nomer 90li 362 83 63. Aka, bozoringiz bersin, salomat bo'ling. Lacetti so'ragan obunachilarimizga 2012 yil ishlab chiqarilgan Stalnoy rangligidan az do'stlar. Bir ko'raylikchi bunisini ham, quyma disklarda avtomashina yurgani qancha yurdi 12? Mana uni o'rtacha 230 mi? Ha, 330 ming yurdi, ikkinchi pozitsiya. Lyuks salon chexoloziniki, yotagi rezinka tashlashibdi, magnitofon. Zavodskoy disklarigidan richay qo'yilgan, bari bor. Yaxshi, holatlari chiroyli. Oldi orqasini ochamiz. Aka, tirikchilikdami, dehqonchilikmi bu? Tirikchilikda, motor hada o'yla. Motori bo'lgan, yog'rasi o'tqandi. Yemaydi, xudo xolasa. Ha, bo'lganiga ham 3 kun bo'ldi. Hali atketib, bo'lgan yo'q. Yaxshi. Qolinadi. Hamma rasi o'tib qo'yildi. Konditsioner, ABS bor. Gaz. Gazi mana bor ekan, do'stlar.
O sen kanar aldı ki, şimdi ben kanar ne yaptı? Kiraske bitne oraya tof ki. Nasıl kirili oda? Yengil kiraskesi bu. Kaput kanat. Ha, kaput kanatta kiraskesi bu. Eşiyle koyan joylar taze ki. Yaxshi. İnkalinkasi ki hozirroq sepilgan, gullagan ekan. Mana aytdim, hozirroq gullash bor ekan. Kirasi tez berinib turinga. Zapravka orqada, istalli temir gaz. Buni orqasini ochalmas ekan biz shekilli. Kitsam ochib berasizmi aka? Bu to'g'risi. Bu ochibdan ketib. Pastga bosib berishadi, keyin shunday bo'lib chiqmay turaveradi. Ana ochib oldi. Zapaskasi bor, pollari yaxshi, do holati. Hamma narsasi bor, chiroyli holatda. Mayli, buni pulini ish bil endi. 6700 so't beramiz, aka. So'ragan bo'ldimi, bermagansiz, baho ko'rdim, aka. Endi chiqdi. Qiziqqaniga bir olti atrofida ketadim, aka. Lasettiga har dorimiz ko'p, do holasi. Kelishtirib bersiz, berib yuboramiz. Motorni qilmagan holda 60 kelgan deyman. Ha, motor qildirib qo'ydim plyusni. Aloqaga chiqishadi, kelishtirib beramiz, aka. Dokumentlar davernis oldi sotdi. Bo'laveradi. Boshqa mashinaga barterga kelsa. 3.5 ming 3 ming puli bu odamga variantga. Variantli. 1-2 kun birovga murosa qilamizmi? Eplaymiz. Kelishamiz. Aloqaga chiqasizlar do'stlar, yo'li bilan qilib beradilar ekan. Telefon nomer 91 162 66 22. Bozoringizga bersang ekan, salomat bo'ling. Nexus so'ragan obunachilarimizga 2020 yilgisidan juda muammo bo'lyapti. Mexanika? Mexanika, ikkinchi pozitsiya deyman. Yurgan qancha yurdi? 24 ming yurdi. Daz akkumulyator, ABS sistema, konditsionerlari bor. Gaz qo'yilmagan mashinaga muammo bo'lyapti ekan, endi salonda yo'q, shuning uchun sizlarga ilinib ko'rsatyapman. Mana xolasi savdosini qilib, ko'rib, ko'rsatib sotib olaverasizlar. Lux salon 7-dagi ko'riga bor ekan. Jihozlar o'ziniki. Salon holatlari yaxshi, video registrator, zadni kameralari bor. Audio sistema zavodskoy o'ziniki. Mezgar putlar qo'yilgan. Bir so'z bilan aytganda, mashina tayyor, minsa bo'ladigan holatda. Endi gaz qo'ymoqchi bo'lgan odam gaz qo'yib oladi. Endi qo'ymoqchi bo'lish bizda 70-80% gazi bo'lmagan. Zapaskalar tushmagan. Kraska, pitni, orixtovka. Yo'q. Toza mashina aka. Dokumentlarini davernis oldi sotdi qilib beramiz. Qilib beramiz. Xudo xolasa ilojisi bor. Boshqa mashinaga barter qilamiz, aka. Yo, buni barter qilmaymiz. Buni naqdga sotishimiz kerak. Tushunarli. Barter ham bo'laveradi. Bo'laveradi. Endi narxga yaqinlashtirib aytaylik, aka, buni ham sotaylik. Qancha narxi bo'layapti? 86. Bo'ladigan narx, ha, aka. Desepsiya kelishsa bo'ladi. Yarim yo'jin debindagi varianti bor, xudo xolasa 8.5 naqd bo'lsa sanasin deyaptilar. To'g'risi kecha chus mashina bozorida 77 ga berishmoqdi. Qiziqib ko'ringlar, 87 ga degan, 87 ga berishmoqdi. Qiziqib ko'rasizlar, aloqaga chiqib. Telefon nomer o'sha aka, o'sha jentrada ham qo'yib qo'yaman. Akalarimiz ikkita mashina olib chiqishgan ekan, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bozorlar ham bersin, salomat bo'linglar aka, tinch bo'linglar. Şimdi bende variantı yiyem, kone ediyen adamlar dostlar. Ya kattığı biz. Kızık görü orasıyla. 2018 yıl işler çıkarılgen Nexia 3 dostlar. Bunu körü ilaçı, ablis öfkeleri. Bu numarı, şimdi çıralı numarı kentte 550. Hop yaxşı, balon haletleri. Kumho balon mu? Yok, gülüden kumho yokşat oğlum başka çeyken. Yurgan qancha yurdi aka? 120 ming yurgan, to'r avtomat. Bo'ladimi yo yevro avtomat bo'ladimi aka bu? To'r avtomat. Lux salon, bakiy yig'iladi, upravleniya knopkada, to'rtta chambarakli rul, chexol, oyoq tagida 7 degan bor. Qalin nelon ham qilingan desam, nari tomonda ko'rdimmi? Yo, yo, nelon emas, bilasiz narsani ko'rgan ekanman. Tarpeda chexolni tashlangan. Yaxshi mashina, xudo xolasi. 12. Chiroyli. Şunkaları var. Şunkaları bu yine genkem uzunmu namda diyebdiler. Bir yere mabiyon motor. Gazları bu mene. Redüktördü. Bu cayı koyuştu. Diyet görekim nedir? Adıttan eş tamam da bölerdi. Kendisine de onu verilerdi. Hop yaşı. Motor hadi oylar yaşı dur ha ki.
Kreskeleri kendi? Kreskesi taze, el taze. Aslında bir yut kulet. Kuletken bir yuttu. Ölünen bir yuttu kulet. Sot vardı. Valla mazakalış ettin. Tancanlar sağ olsun. 90 tane gazları var. Hop yaşı. Bunu pülü kançayın da ki bir narkı yakınlaştır. Arzan kı beremiz. Bozordan arzan kı beremiz. Ana konusu. Gel buluşu mümkün bez. Pül zarıl. Demeyi nakçe satalımız ilaç borcu. Bir ay geç uzağa. Bir ay geç yine bindiğine. 10 bin verse koyanı 10 bin verse koyanı veren kıver olayız. Bol olayız. Çileyemez. Çak olayız. 700'den şu veren. 8700'den şu veren. Daha olası. Alaka hiç kurasıyla dostlar. Orzonlar. Tekelisse böyle. Dokümentler daha verin. Saldı saldı biterdi. Başka başına gel. Berterge. Bol olayız. Ünlüyen böyle. Alaka hiç kurasıyla. Telefon numar. 91'li 156 81 82 rakamlariga bog'lanib ko'rasizlar aka, bozoringizni bersin. Salomat bo'ling, charchamang. Gentra'ning 2014-yil ishlab chiqarilgan qorasidan 1 euro avtomat, diskalar qo'yilgan mashinaga yana 16 lik bo'ladi, adashmasam. Buni pasaytirmasam bu meydi bunu pasaytirmasam. Tiholler, afşikeli, hakikaten hakem etkenler için bu pul sarflengen. Bu genlerim tiholler aksiden kılengen. Çimkör ile injektör gaz, baki öpüralene knopke de, mediger pult, multirol koyulgen, tablo terilgen, piyaner magnetofon. Bluetooth'ligida yaxshidan, kalonkalari ham shunga yarasha yaxshimi aka? Kalonkalari ham deyman. Ana sarf qilingan mashina ekan haqiqatdan. 1.5 million motor, gaz injektor aytib o'tdi, ABS bor, konditsioner, zapravochniy oldida. Stop start knopkada yuradi ekan mashina. Qiziqishga tayyorlagan ekansiz-da buni. Qaysi tomonda petnochasi bor ekan, ichiga o'tmagan deyaptilar ekan mana do'stlar. Chilani ust ko'ray bo'lsa. Bitti kuruşta illa gaysele. Böyle oğlu ne oraydı? Tanirofkası 2022 yıl Mart geçe rohçatlanması. 2022 yıl Mart geçe. Maşine daha olası udar, çıralı, optrası da farala koyulacağım etti bana. Kalaştı oku. Dokümetler kana buladı ki bunu da veriniz. Yok kızı veremeyeceğim. Ha, farbileneği ki verilinedi mi? Ha, farbileneği ki verilinerken. Hayda bunun kalın nümesi, karupkası. Pastlarini bir ko'rsataylik buni. Chiroyli, xudo xolisa yaxshi. Zapaski dam kirib, hamma narsasi bor. Pistasi ham bor. Pistasi ham bor ekan. Buni motor yurishtirishlari zo'r ekan. Mashina ko'rib turibdi. Go'zal. Narxini qancha aytyapsiz akam? 9.5 mingdan o'tib beramiz. Barterga bol berishga variantki. Bank xabar olamiz. 45 million 48 million puli borga nomiga o'tkazib turib 8% bankdan qilaman. Ha, yillik 8%. Bunaqasi bo'lmagan do'stlar, qiziq ko'ringlar. 48 million pullaringni berasizlar, qolgani i plus avtomashina nomlaringda bo'ladi. 8% yillik bilan uzib olishlaring mumkin. Bog'lanib ko'raverasizlar, telefon nomer. O'zi 1000 dollar lirasi qotib. Navarota. Navarota bor ekan, haqiqatdan to'g'ri lekin. 91li. 91. 685. Aha. 4240. 685 4240. 4240. Xo'p, bozoringizni bersin aka. Ko'pib so'ragan do'stlarimizga GSV rangligidan ko'ringlar-chi, 2014-yil ishlab chiqarilgani. Probek qancha bo'ldi ekan buni? 110 000 probek. Tirichilikmi, dehqonchilikmi? Tirichilikda balonlari yaxshi. O'rtadan sal ko'proq desa bo'lar ekan buni. Salonni ko'rsak, prostoy salon demak, birinchi pozitsiya bo'ladi bu. Chixoli zavodskiy o'ziniki. Nelonim bor, 110 necha ming ham ko'rdim. Yaxshi, magnetofon o'ziniki, salon holatlari yaxshi. Buni ochdim, signal basmi chixoli. Signal ekan. Orqa ochadigan knopka ekan deb o'ylabdi. Signal ekan. Ko'p bitta shunday bo'lyapti. Bismillah. 1.5 motor, standart tormoz, konditsionerimiz yo'q ekan, plant akkumulyator, gazlari bor.
Aka, motor hadavoyda shikoyati yo'q, buni xohlasa yaxshi. Orqasini ochib bersizdi, ko'rsatib berdim shuni. Bo'ldi, qo'yavering. Kalitni olib o'zim ochib olaman. Yo'pchilar, kameradan bir nima bo'ladi? Shuncha meni shashmasdan sizlarga o'zim ochib ko'rsatib beraman. Dokumentlari davernis oldi sotdi bitaveradimi aka? Bo'laveradi. 90 talik gaz. Zapas balon, damkirat, hamma narsasi bor. Xohlasa yaxshi mashina shu birinchi pozitsiya lekin. Kraskalari qanday ekan? Oldi shopir tomon qanot bilan kapot bor, Kapotda bor qo'ygan joylari. Toza ekan, petnometni oyog'idan tashqari. Yaxshi, motori, yorasi xotiga boshqasiga javob beriladi, aka. Pulini qancha aytyapsiz? 7.5 kam bor. 7ni pastda bitadi, aka, ishimiz qiziqqan har dorimiz bilan. Inshaalloh bitadi. Yarim puli naqd bo'lib, qolgani oy-moy bo'lib berishga. Naqdga olindi, naqdga sotiladi deydilar. Boshqa mashina ham barter qilamiz. Barterga chiqaveradi do'stlar. Bog'lanib savdolashib ko'rasizlar, yo'li bilan qilib berishadi, akalar. 7ni pastida qiziqqanlar bo'lsa. Telefon nomer 99 524 5245. Bozoringiz bersin, aka, salomat bo'ling. Nexia 1 do'stlar, navbatda sizlarga ko'rsatib o'tadigan avtomashina. Stalni rangda, bu tomdan pasi assist bo'lgan ekan shu avtomashinani. Tanishtirib o'tamiz texnik holatlarini. Balonlari yaxshi, yangi joyrat balonlar xub bo'libdilar. Yurgani qancha yurdi, aka? Bo'ldi, ishdan ko'rib olaveramiz, aka. 450 8000. Lyuks salon chexoli bor avtomashina. Ya 458, 445000 ekan. Mana bittani ko'rmagan ekanman ochig'i. Salon holatlari yaxshi, barlari bor, magnetofon pionerdan qo'yilgan. Endi shu Nexia birlar vaqtida pionerlar mashhur bo'lgan. Shundan qo'yilgan ekan. Motor hadavoy. Yaxshimi aka? Motorlari bo'lgan deyaptilar ekan. Enerjiya akkumulyator, tramlyor motor, gidravlika bor, gazlar qo'yilgan, zapravka oldida. Yaxshi, hadavoylar. Bekjonat aka. Oldi orqa, suyak butunmi aka, yurishtirishlar tekizmi buni? Akam hardorlar bilan bo'lib qoldilar, bizdan boshqa hardorlar ham bor aka. Temir gaz. Orqa polni shumka, polni emas, mana shu yullaydigan joyi asosan, oyoqlarda ham ozroq bor. Aka, yurishtirishlari yaxshimi, tekizmi buni? Xudo xolasa. Zapasga beramizmi yo borishumi? Borishumi, sotib beramiz. Puli qancha? 3800 3800 dan olib beramiz. Suvda ko'rdim, aka, bog'o qilishdimi? Yo'q, bo'lmaydi. 3200, 3000 ning atrofida kelishib qolamizmi? Qiziqqan har doriga, aka, mashina chiroyli ekan, starasi bor ekancha. Ha, 3200 ga bermadingiz. Chiqishi bilan bir akibda o'qishdi, beramiz. 1.5 yursa beramiz. Mashina chiroyli do'stlar, 3200 ga 1.5 qo'shib olaman deganlar, siz telefon qilasizlar, dokumentlarni oldi sotdi, generalni prostoy bo'laveradi. Barterga boshqa mashinaga? Barterga bo'ladimi, aka? Bo'ladi, variantga hamcha qilamiz, aka, pul arzon mashina ekan. Yarimini bersalang. Kamida 20 kun bir oyga murosasi bor. Telefon nomer 162 6622. Aka, bozoringizni bersin, salomat bo'ling. Do'stlar, qiziq ko'rasizlar bunga. Pul arzon, bo'lsa chiroyli. Nexia 2 so'ragan kutgan obunachilarimizga 2010-yil ishlab chiqarilgan tozasini ham bir ko'ringlarchi. 230 ming deya yurgandi buni. 230 ming probega bor ekan. Hop, dokumentlar davernis oldi sotdi. Bo'laveradi, balon holatlari yaxshi. O'rta holatda baloni, salonlarini ko'rsak, lyuks salon, chexol bor. Poliga bor, magnetofon, jentranikini qo'yishgan ekan mana, ko'rishimiz mumkin. Barlari, Lacetti'dan bag'i, kazirovlar, tonirovkalar yopishtirilgan. Oldini, orqasini ochib bir ko'ramiz endi buni. Bu tirikchilikdami, dehqonchilikmi, aka? Tirikchilikda, motor hadavoylar qanday? Tiniq, akkumulyator yangi ekan, bezgidalik, beznichi bu. Salon lyuks ko'rdimi? Ha, lyuks. Lyuks salon.
Gazlari bor, sons gibrid motorda avtomashina. Umuman tom chikrasiyasi yo'q. Petnor rixtovka. Rixtovkasi ham yo'q. Ustalarga ko'rsatib olish o'radi. Shu nexikkini. Tozalaridan so'raganlar bo'lsa, ko'raverasizlar do'stlar. Arqalari ham toza. Pollari ham mana chirimagan, boshqa bo'lmagan. Juda go'zal zapaskalari joyida. Tamkirat baloni kurich bor. Xo'p, yaxshi aka, ma'lumotlarini yetkizdik. Narx qanaqa? 5600 dan ozgina tushib beraman. 5600 dan ozroq yo'lni qilib beraman. Suvda ko'rdim aka, baho. Birinchi bozori hali baho bo'lmadi. Besh atrof bitishib olamiz. Aka qiziqqan har doim. Chipsa qo'ysa beramiz. 2.5 ming, 3 ming puli borga variantchi. 3 ming puli bo'lsa, Bir oyga beraman. Bir oyga murosa qilaveramiz. Xohlasa bank qilib olaveradi. Dokumentlarini aytdik. Naverni soldi sotdi, bitavera. Boshqa mashinaga barteri? Bo'laveradi. Bo'laveradi. Aloqaga chiqib ko'rasizlar do'stlar, ekrandagi nomerlar. Telefon nomer 91 202 49 60. 202 49 60 aka, bozoringiz bersin, salomat bo'ling.